Sochni nechi pulga bo'yading? $200. 200 dollarga bilan, 200 dollarga soch bo'yadi ham hech kim kelmayapti, qaranglar. Man kimdir kelishi uchun soch bo'yayman, man o'zim uchun bo'yayman. Nima qilsam, o'zim uchun qilaman. Bechora Nigina. O'zing uchun yutqazyapsanmi hozir? Biz ham yozyapmiz. Nima yozyapsiz, aka? Karol aka? Nima yozyapsiz? Man otmayapman, hozir o'rtoqlar, yaxshi ko'rsatyapman, otdi mani. Endi yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammaga salom berganlarga. Размер nima qilasizlar? Oyog'ing размер necha? 36 bo'lsa kerak-da. 38 ekan. Счёт Nigina, to'g'ri, 3-2. Sen 3 ta qotding, tamom. Yutolmaysan. O'zi uchun qilib ketishim kerak edimi? Ha, mana shu ketmading, endi tamom, mana shu yerda ezilasan. 2 kunini solaman boshingga endi. Yetkazmadingiz, Feyzi bilan o'ynaman. To'xta, не удалось соединить. Inter aka, shu yerda bo'lib turing, yana bitta ikkita raund. Qayerdan bilaman ko'kragini размер ini? G'alati emasmi, bolalar? Размер iga nima ishinglar bor? Erkakchilikka yarashadimi shu gap so'zinglar bular bor? Pizdati, pizdati gaplarni gapiryapsizlar, ya? Erkak kishi размер i u narsa, bu narsa demaydi. Qo'ldan kelsa borib ishini qilar, keladi, tamom, o'tirmaydi u gap so'z qilib hammani oldida. Endichi, endi yaxshimi? Zo'r. Hamma like bossin. Qo'lidan qo'tog'am kelib nima qilarkan? O'shada. Молодец, Men молодец, like ana. bosinglar, bilmayman, pastga yutqizib o'tirish yoqmayapti menga. Xohlaganmi? Tushunmadim. Hidlaganmiding sassuvga deyapsan. Yutaylik, sizni qatnashgan vaqtlarimgacha yetib olmaganman. Sizni qatnashgan. От души! 3x da bizda kim bor? To'g'ri, menim bu darajada tushib ketgani yo'q hali. Qanaqa darajada? Sanga hidlatadigan darajada. Nima, siznikini hidlayman, nima o'lib turganim yo'q. Bu problema emas. Go'llar, go'llar. Nigina bot. Bossin. Inter! Inter aka! Aka, aka deb o'zingizdan kichkinani aka deb o'tirmayapsiz ish qilib. Nima qilibdi o'zimdan kichkina aka desam? Yaxshi-ku. O'zimdan kichkinani hech qachon opa demayman, o'zimga позволять qilmayman. Nima, qayerdan bilasan sen kimni opa deyapsan? Bilaman. Kim bor ekan endi? Efirda bo'lmaganimda zo'r gap aytardim, mayli, efirdasanlar. Gul beringlar. Gul beringlar, gul, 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 gul. Yana ikkita gul. Gul og'alar. Bitta bitta gul beringlar, do'stlarim. Inter aka. Yutqizib o'tiraveramiz endi, o'rtoqlar. Bitta galeriyani yopib bering aka, qolganlaridan bitta ikkitasini. Mana shu raundlarda onasini emsin. Boshqa подарка lar o'rniga. Mayda-maydalar qolgan o'zi. Mayda-maydalar qolgan o'zi. Sher TikToklar qolgan o'zi. Kim bor bizda, o'rtoqlar? 3x. 3x. Bitta запись qo'yay, onasini emsin, bir Nigina bilan запись qo'ymaganimga mancha bo'ldi. Ketdi mana. Yeppa! Ne belin? Turqisova nimaga? Inter akam rahmat. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ha? Nima edi? Nima bo'ldi? O'zi olgan подарка ng 500 talik подарка ga shuncha katta gapirding 3 raund. Aytdimki, man boy akalarim kelsa bormi, og'riq bormi deydigan qilib soladi-da. Orqa oldiga qaramay solyapti-da akam. Podrad. Ko'rmagan adabotini ekanda, orqa oldiga qaramasdan solsa. Tekshirsa bo'ldi ekan. Yaxshi.